Kim O'zbekiston? Bu qanaqa mahallaliksiz? Adashibsiz-da? Ikkinchisi emas ekan-ku? 12-chisi ekan-ku? Ashinni. G'olibimizni taniysizlar? O'zi Qoraqalpog'istonda 4 ko'lda tanimagan odam qolmadi bu insonni. Ana chiqyotirlar chaqirdi. O'zbekistonda tanimagan odam qolmadi. Hozir mana o'zimi ko'zimni oldida qo'ng'iroq bo'ldi. Mana bozorda ham o'sha yerda ham pulni berib hammani oldida o'yin o'tkazib kelyapmiz. Yonimda qo'ng'iroq qilishyapti. Qo'qondan qo'ng'iroq qilishyapti. Samarqand respublikasi turli xil hududlardan qo'ng'iroq qilishyapti. Tabriklashyapti. Albomimizni taklif qilamizmi? Azizlar, davramizga omadchi ko'rsatuvining 217-chi sonida naqd 270 million yutib olgan g'olibimiz Yodgor Safarovni taklif etamiz. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsizmi? Uydagilar. Yaxshi. Alo darajada. Muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Omachuvga bor kelganingizdan keyin raqamingizga bo'ldi, o'rtadan o'tmanglar iltimos. Omachuvga bor kelganingizdan keyin raqamingizga taxminan nechta qo'ng'iroq bo'ldi? 10 mingdan ko'p bo'ldi. 10 mingdan. Voy. Sabr bilan javob beryapsiz barchasiga. Bittasiga javob bersak, 10 tasi qolib ketadi. Nega javob bermayapsiz? Sababi nima? Shuburga o'rtalib kelib, ajdan nima tushadi? Shunda javoblar o'limiz. Ha, ulgurmayapsiz ko'pligidan. Nimalar deyishyapti qo'ng'iroq qilganlar? Haqiqatan rostmi? Deydasiz. Nima yutdingiz deb so'rashdimi? 270 million dedi. Nima deyishdi? Kurs etgan ovozlar eshitilmadi. Kurs. Ne ovozlar eshitilmadi? Endi ko'rpaga tushgan bo'lishi mumkin, divanga tushgan bo'lishi mumkin. Aniq bo'lgan lekin shunday holat 270 to'va qildim. Mayli. Endi katta summada to'g'risi. Men o'zim ham havasim kelyapti akaga. Men o'zim ham omachuvda ishlasam ham homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni xarid qilib SNS'ga boraman. Kuni kecha bir taxminan 20-30 ta yubordim men o'zim ham. Yangi mahsulotimiz chiqdi. Tez orada sizlarga yetkazsa kerak. O'zimiz dastlab chiqqan mahsulotlarning ta'mini ko'ramiz. Yangi panki chiqibdi. Banalligi, nima chiyali deydi, olchaligi, shokoladligi chiqibdi. Juda ham ta'mi yoqdi. O'shani yeb, Etsy kokilarni ichib, stikerni kodni yuborib qo'ysa, ha, ajab emas, menga ham chiqib qolishi mumkin. Xudo xohlasa, menga ham chiqsa. Ha? Siz berasizmi?